Checheniston yetakchisi Ramzan Qodirovning salomatligi keskin yomonlashgani, u komaga tushib qolgani va hatto o'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Urush boshlangach Rossiyaning eng mashhur odamlaridan biriga aylangan Qodirovning salomatligi yomonlashgani haqida Ukrainalik razvedkachilar ham xabar berishdi. Bu haqda nimalar ma'lum? Qodirovga tegishli samolyot sentyabr oyi boshidan buyon 3 marta Moskva tomon parvoz qilgan. Bu mishmishlar fonida 17 sentyabr kuni Ramzan Qodirov yuritadigan Telegram kanalda Checheniston rahbari sayr qilayotgan tasvirlangan video e'lon qilindi. O'z chiqishida u haqiqatni yolg'ondan ajrata olmaydiganlarga toza havoda sayr qilishni tavsiya qilgan. Salomatligi haqida esa hech narsa demagan. Так, сын его шел дон. Сайт километр дон. Вот он его. Хэтбай дон. Так что занимайтесь спортом. Ramzan Qodirovning salomatligi keskin yomonlashgani haqidagi dastlabki xabar 15 sentyabrga o'tar kechasi paydo bo'ldi. Muxolif chechenlar yuritadigan Niso Telegram kanali Qodirov go'yoki komaga tushib qolganini yozdi. Ukrainaning Abazrivatel nashri esa chechen diasporasidagi manbalarga tayanib, Checheniston rahbari bir necha kundan buyon komada ekanini yozdi. Ukraina nashriga ko'ra, Qodirovni samolyotda Moskvaga olib borishgan, biroq poytaxtlik vrachlar unga yordam bera olishmagach, endi Checheniston yetakchisini davolash uchun xorijga olib borish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Keyinroq Ukraina bosh razvedka boshqarmasi vakili Andrey Yusuf jurnalistlar bilan suhbatda Checheniston rahbari kritik ahvolda ekanini aytgan. Yusuf bunday ma'lumotlar tibbiy va siyosiy doiradagi turli manbalardan kelganini qo'shimcha qilgan. 17 sentyabr kuni kechga borib Chechenistonlik muxolifatchi Abu Bakr Yangulbayev Ramzan Qodirov o'lgani haqida yozdi, biroq hech qanday isbot keltirmadi. 17 sentyabr kuni Checheniston rahbarining Telegram kanalida uning parkda sayr qilayotgani tasvirlangan yangi video e'lon qilindi. Qodirov asfaltlangan yo'lak bo'ylab yaxshi kayfiyatda odimlab borayotgani ko'ringan va u Qur'on tinglayotganini aytgan. Tahlilchilar video Qodirovning Grozniydagi qarorgohida olinganini taxmin qilgan, lekin kadrlardan u qachon olinganini aniqlab bo'lmaydi. Internetda o'tirgan va haqiqatni yolg'ondan ajrata olmaydigan barchaga toza havoda sayr qilib, xayollarni bir joyga keltirib olishni maslahat beraman. Yomg'ir juda tetiklashtiradi deyiladi videoga ilova qilingan matnda. Qodirov ishtirok etgan va sanasini aniqlash mumkin bo'lgan so'nggi video 1 sentyabr kuni tasvirga olingan. O'shanda Checheniston rahbari maktab lineykasida ishtirok etgan. Sentyabr oyida e'lon qilingan qolgan videolarda esa Qodirov biror so'z aytmagan va ular tushirilgan sanani aniqlab bo'lmaydi. Qodirovning salomatligi to'g'risidagi mishmishlar unga tegishli biznes jet yakshanba kuni kechqurun Grozniydan Moskvaga uchgani to'g'risidagi ma'lumotlar fonida yanada ko'paydi. Sentyabr oyi boshidan buyon bu samolyot 3 marta 6-chi, 9-chi va 15-chi sentyabr kunlari Grozniydan Moskva tomonga uchgan. O'z navbatida VCK Telegram kanali o'z manbasiga tayanib 17 sentyabr kuni ertalabdan Moskvadagi prezident ishlari boshqarmasi tasarrufidagi markaziy shifoxonaga Checheniston avtoraqamiga ega mashinalar kirib chiqayotganini xabar qildi. Bir soat ichida Kreml markaziy shifoxonasiga quyidagi chechen mashinalari kirib ketdi. Ikkita qo'riqchilar mashinasi qurshovidagi Maybach, Porsche Cayenne, 4 Gelandewagen, 2 BMW deb yozadi kanal postida. Jurnalist Alexey Venediktov dushanba kuni Ramzan Qodirovda tipik buyrak yetishmovchiligi borligi, shu sabab tez-tez gemodializ olish kerakligi, Kreml markaziy shifoxonasida aynan shunday qilishayotganini yozdi. Qodirovning salomatligi yomonlashgani haqidagi xabarlar birinchi marta tarqalayotgani yo'q. Ayniqsa urush boshlangandan buyon bunday xabarlar ko'paydi. Shu yil mart oyida Germaniyaning Bild nashri Qodirov Moskvadagi vrachlarga ishonmasligi sabab Birlashgan Arab Amirliklaridan doktor chaqirgani haqida yozgandi. Nemis nashri Qodirov oxirgi oylarda keskin vazn to'plagani va videolarda ko'zini ochishga qiynalayotganiga e'tibor qaratgan.